Instagramda foodblogerlar tayyorlayotgan Kinder mandarinni tayyorlaymiz. Qani, ketdik. Mayda mandarinlarni tozalab, erigan oq shokoladga solib cho'miltirib, 10 daqiqaga морозильник ka olib qo'yamiz. Ungacha esa sizlarga Sof Nur Globaldan yangi yil aksiyasida olgan kosmetikamni обзор qilaman. Birinchi bo'lib yuzimni Blankov молочко sida tozalab olaman. Bu 95% sigir sutidan qilingan tabiiy mahsulot. Endi esa yuzni namlantiruvchi va oziqlantiruvchi niqobni taqib olib, mandarinlarimdan xabar olaman. Yong'oqlarni maydalab, qora yoki молочный shokoladga solib, mandarinlarni yana cho'miltirib, 10 daqiqaga морозильник ka qo'yamiz. Bu orada esa niqobni ham oladigan payt bo'ldi. Bu esa kollagen, azizlar, yuzni namlantiradi, ajinlarga qarshi kurashadi va yuzni terisini elastikligini oshiradi. Ushbu kremni ertalab va kechqurun ko'z tagiga va yuzga bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu ham ajinlarga qarshi. Bu esa mani eng yaxshi ko'rgan тонал kremim, chunki uning ichida BB, CC va SPF bo'lib, yuzingizni kamchiligini bemalol bartaraf qiladi. Shu bilan birga ishlatishga juda ham qulay ikkita чётка si bor. Birinchisi bilan тоналка ni surasiz, ikkinchisi bilan tekislab chiqasiz. Qizlarjonlar, shoshiling, ushbu 5 ta koreys mahsulotlarini siz Sofnur Global kompaniyasidan 1 million 200 ming so'mga emas, 25% chegirmada 890 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin, faqat yangi yilgacha. Kinder mandarinlarni esa albatta yangi yil dasturxoniga tayyorlab ko'ring va yerliklarga ulashing.